Yurak qalbni taskin topadigan, ya'ni taskin qiladigan shukrona qilish haqida tushuntirsangiz. Bismillah va salatu vasalam ala rasulillah va ba'd. O'zi shukr kalimasini biz Alloh subhanahu va taoloning shakur ismini aytgan paytimizda, shakir va shakur ismlarini aytgan paytimizda buni tushuntirgan edik. O'zi shukr kalimasi arab tilida shakara kalimasi aslisi, ya'ni bergan narsaga undan manfaat qaytib kelsa shukr bo'ladi. Masalan, hayvonni bergan ovqatingizga yarasha sut bersa, bergan ovqatga yarasha u semirsa go'sht bersa, o'shani hayvonni shakur deydi arablar. Ya'ni shakur degani dabbatun shakura degani, o'sha shukr qiluvchi hayvon degani bergan narsani oqlaydi. Ya'ni bu shukr degani. Endi insonga bu narsani ishlatayotgan bo'lsak, Alloh subhanahu va taolo bergan narsasini Allohga qaytarishlik bu shukr bo'ladi. Bu narsa shukr o'zi insonning tili bilan va qo'llari bilan va qalbi bilan bo'ladi. Tili bilan bo'ladigan shukr shu ne'matni tan olish bo'ladi. Haqiqatan shu ne'matni Alloh berdi menga deyishligi shukr. Qalbi bilan bo'ladigan nimasi shukri Alloh subhanahu va taolo shuni menga berdi deb qalbida ilm paydo bo'ladi, qanoat hosil bo'ladi. Ba'zi odamlarda tili bilan shukr degan bilan o'zi aslida ichida o'ylab o'tiradiki, bu o'zimdan bo'lyapti baribir ham. Mehnatim bilan bo'ldi-da, bo'lmasa bo'lmasdi. Tili bilan nima aytadi odamlar? Masalan, shuncha ishladim, shundan keyin ham bo'lmasinmi deb qo'yadi. Bitta uy qurgan bo'lsa, masalan, ya yaxshi uy quribsiz desa, nima endi qurmayapman, shuncha ishlab o'libmanmi, bitta uy quramay. Alloh berdi demaydi. Bu bundan ko'p ishlagan odamlar bor, masalan, haligacha bitta uy qura olmaydi, masalan. Alloh nasib qilmasa, Alloh bermasa, odam uy ham qura olmaydi, bitta kiyim ham ustiga olib kelmaysiz. Shuning uchun ham inson o'sha Allohdan bo'layotgan ne'matlarni Allohdanligini bilishligi qalbidan e'tirof etishligi bu shukr bo'lsa, tili bilan aytishligi bu shukr bo'ladi. Ba'zi odamlar ichida bilgan bilan tilida aytmasa, o'zi aslida ichida bilgan odam tilida aytaveradi. Ichida ozroq bo'lgan bilan tilida boshqa narsani gapirsa, bu shukr deyilmaydi bu. Yoki tilida mayli shukr, Allohga shukr, shuncha narsa bo'lyapti degan odam Allohga shukr shuncha narsa bo'lyapti dedi, keyin qalbida baribir ham o'zimdan bo'lyapti bu narsa deb o'ylab o'tirsa, yoki Allohdan emas boshqa bir mansabdor odam shu bo'lib qoldi, ich-ichidan o'shandan bilsa. Yoki kasal yaxshi bo'lib ketsa, doktorga qancha shukrona aytadi odam. Tiliga kelmaydiki bir marta Alloh shifo berdi deb. Doktor sababchi bo'ldi. Lekin Alloh shifo berdi shunga. Shuning uchun ham o'sha ne'matni inson ko'ra olishligi bu shukr bo'ladi qalb bilan va til bilan uni e'tirof etishligi va a'zolar bilan o'sha narsaga amal qilishligi. A'zolar bilan amal qilishligi, masalan, Alloh subhanahu va taolo sizga mol berdi. Pul berdi, boy bo'ldingiz. Qalbingizdan o'sha o'tadiki, bu mol mulk menda yo'q edi, men haqli emasman, Alloh berdi. Ba'zi odamlar o'ylaydiki, men shunga haqliman deb o'ylaydi-da, ko'p odam shunday o'ylaydi. Ha deydi, men shunday bo'lishim kerak edi, hali ham bu ham kam deydi o'zi aslida. Aslida men qilgan ishga bu ancha narsa bo'lib ketish kerak edi deydi. Go'yoki uniga hol tili, qol tili gapirib turadiki, Alloh menga berishda adashyapti. Alloh taolo kamroq beryapti. Asli men bundan ko'ra ko'prog'iga loyiq edim, lekin Alloh kam beryapti degan tushunchada ko'pchilik odam. Agar tili bilan aytmasa ham holati shuni gapirib turadi. Alloh o'zi alimun hakim bo'lgan zot. Nima narsani, qaysi narsani joy-joyiga qo'yishni Alloh yaxshi biladi. Shuning uchun nimaga haqli bo'lsangiz, Alloh shuni beradi. Odam bid'atchi bo'lib yurgan bo'lsa, bid'at ahli u. Agar odam tavfiqsiz bo'lib yurgan bo'lsa, o'sha tavfiqqa loyiq odam, tavfiqsizlikka loyiq odam u. Betavfiqlikka loyiq odam u. Agar ilm ahli bo'lsangiz, Alloh taolo o'shanga sizga ilm beradi. Iymon ahli bo'lsangiz, Alloh taolo iymon beradi. Har bir Allohning qilgan ishi hikmat o'sha o'rinli joyga beradi. O'shuning uchun ham bilaylikki, Alloh taolo masalan sizga mol berdimi, o'sha mol Allohdan. Sizga kelgan ne'mat Allohdan. Va ma bikum min ni'matin fa min Alloh. Sizga kelgan ne'mat hammasi Allohdan. Buni biz qalbimiz bilan bilaylik va tilimiz bilan bu narsani ifoda qilaylik va amalimiz bilan shuni ko'rsatib beraylik. Mol dunyo bergan bo'lsa, qalbingiz bilan shuni biling, Alloh sizga berdi, tilingiz bilan uni alhamdulillah Alloh berdi deb ayting va amalingiz bilan shuni Alloh yo'lida sarflang, yaxshilikka sarflang, ana bu sizning shukronangiz bo'ladi. Shukr bu faqatgina til bilan aytilayotgan narsa emas bu. Shukr til bilan ifoda qilinadi, qalb bilan e'tirof etiladi va a'zolar bilan amal qilinadigan narsa. I'malu ala Davuda shukra. Alloh aytadiki Qur'onda, ey Davud oilasi
shukur qilinglar degan, shukur deylar demagan, i'malu amal qilinglar, shukurni amalini qilinglar degani. Shukurni amali ilmini inson Alloh uchun ishlatishligi, Allohning dini uchun xizmat qilishligi, moli dunyosini inson Alloh yo'lida sarflashligi, silay rahim uchun yaxshilik ishlarda Allohning diniga, Allohni yaxshi ko'rgan yo'llariga sarflashligi bu shukur bo'ladi. Yoki bir mansab bergan bo'lsa Alloh taolo o'sha mansabidan yaxshilikka foydalanishligi bu shukur bo'ladi. Alloh uchun foydalanishligi shukur bo'ladi. O'sha uchun shukur kalimasi juda ham katta bir ma'noni ifoda qiladi. Bandalarga bo'lgan shukur ham xuddi shunday. Bandasiga shukr etmagan odam Allohga shukr eta olmaydi. Chunki bu qalbidan inson u bandani hech narsa qilgan yo'q deb ko'radi-da. Sababchi emas bu deydi. Ha, oyligini olyapti-da deydi. Masalan, bir doktor unga davolab boshqa bu qancha sababchi bo'lgan bo'lsa, na Allohdan ko'radi, na doktorni aytadi yerda. Allohniki islamaydi. Doktorga bo'lsa, oyligini olgandan qilmay nima qiladi deydi. O'sha bir rahmat deb qo'ymaydi o'shangaki, bir yaxshi sizdan xursand bo'ldik, shuncha mehnat qildingiz deyishlikka til bormaydi odamni. Mana bu narsa o'zi shukr deganda, o'zi inson keladigan yaxshilikni manbasini, mastarini bilsa, bu asli Allohdan. Va Alloh taolo kimni sababchi qilgan bo'lsa, o'sha sababchi bo'lgan odamlarga minnatdorchilik bildirishlik ham shukrga kiradi. Vallohu a'lam.